Solimda futbolka bering endi. Qayerda qilib yuribsan, jiddan? Undan silmasang nima qilasan bilan o'ynab? Kim sanchiryapsan? Kim sanchiryapsan? Yana bir marta sansirasang, aptini yorib qo'yaman san, diddavachcha. Men bilamayman. Bir haftaga 5 marta yeb billab topsiz. Kunni qanday issiqligini qilmayapman. Bilamaysan ha? Yo'q, o'zingiz bilang. Ana endi yaxtakkina bo'lding. Issiq pissiq qilmaysan, kayf qilib billa urasan ular. To'g'ri yuri. Achchiq qilasan, aptini yorib taylayman hozir. Tezsiz bo'l, davay. Qachon borasan to'yga? 7ga. Nima qilishim kerak? Javob berishim kerak hozir senga. Ha? Pul ham berarman balkim. Zo'r bo'laydi-da. Mana bu o'tlar ko'ryapsanmi hali? Qancha o't? Mana bunchagina jo'chan qilding hali. Hammasini kidirasan, bir tilishga tosh bor. O'shani olib kirasan. To'g'ri qara deyapman. Vaqtim qolmaydi ekan. Mana to'yga keyin. Mani qiziqtirmaydi u narsa. Mani qiziqtirmaydi. Ilshod! Voy Ilshod! Mana bitta darmay jo'ring ham keldi mana. Ke, ke, baq ketdingiz ke. Bitta shakar allanmadingmi? Nima deysan? O'zimni ham jonimga tegdi. To'yga qancha soat qoldi? Bir soat qoldi. Nasib bormi? Bor. Akam ketdi, nima qilyapti? Boya tashqari chiqib ketdim. Be. Tez bo'l, ishlar qilaylik, ketamiz.